Assalomu alaykum. Siz uchun uchastkani zo'rini topib qo'ydim. Keling, bu yoqqa olib kelingda. Uchastkani ko'rinyapti, uchastkamiz. Juda ham ajoyib, 5-6 xona fundamentdan qurib qo'yilgan, chiroyli planlari ham bor, hamma narsa sharoit zo'r. Gazdan muammo yo'q. Misol uchun suvdan ham mana o'sha turbani ko'rsatingda. Suvdan ham bemalol mana yangi turba o'tkazilgan ekan, bemalol liniya keladi bu yoqqa. Suv tortib kelishingiz mumkin, ruxsatlarni olib bemalol. Yerimiz 10 sotikdan iborat. Ko'rib turganingizdek, chegaralarni ko'rib turibsiz qanaqa. Assalomu alaykum. Alaykum. Aka, yaxshimisiz, charchamayapsiz? Aka, manzil bitta tushuntirib o'tingda. Iftixor mahallasi, shu anavi tepadan kelganda, центр ga kelgandan keyin центр dan bu yoqqa 1 kilometr, 1,5 kilometrcha kiriladi. O'ng qo'lda mozor ko'rdim, man mozor oldi. Mozor oldi bo'ladi, to'g'rimi shunda? Mozor oldi. Aka, Uzumzor ko'chasi. Yerimizni sotiga qancha deb baholaymiz endi, aka? Endi sotigini 3000 deyapmiz, endi bu yog'ini kelishtiramiz, anaqa qilib. 3000 dan 10 sotiga 30 ming bo'lyapti. Ha. Xudo xohlasa, endi biz nima desam bo'ladi? Kanalimizni endi yurgizyapmiz, aka. Bizga anaqasi yo'q, misol uchun uni quyuq yo'q. Bizga reklama sizga qo'yib berganmiz tekin, aka. Sizdan pul olinmaydi umuman. Akamiz biroz aytdilar, akamiz reklama qilib bering, aka deganlar uchun keldik. Rahmat. Sizdan misol uchun kelishib bering, o'tib bering, obunachilarim demayman, chunki obunachilarimga hali men o'zim, chunki hali bir narsa sotmadim. O'zimni ishlarim bo'yicha reklama qilib yuribman magazinlarni. Tepa tekinga ko'rishyapti, yaxshi odamlar kelyapti deyapti. Endi ishonarlik uchun birinchisi bo'lasiz siz. Agar mabodo sizda uchastka sotilsa, man deb, misol uchun men o'zim obunachilarimga juda ham ishongan bo'laman. Obunachilarim uchun mana shu yerda biron bir bonusini qilib bering, man siz narxini tushib bering demayman. Mayli. Endi nima desam bo'ladi? Qurishni olib obunachilarim nomidan 25 mingga berishga ham haqqim bor, lekin unaqa deyolmayman, chunki men hali obunachilarimga hali bu narsa sotmadim ham. Endi sotib olsam, agar sotsam mabodo keyinchalik reklama qo'ysam, obunachilarimni nomidan ham o'tib bering deyman. Misol uchun 30 ming baholadingiz, ana shu terilarni ham olasizmi, olmaysizmi? Mayli, shu bonusga qo'shib beraman. Teri, a? Вот это поворот! Terini bonusga qo'shib bering obunachilarimga. Mani nomimdan o'zlari kelishsa yoki kelishmasa ham, mayli, eshitib kelishsa ham, sotilsa biz xursand bo'lamiz, aka.